Insur Bank, Şvitsariya banka. Eng zo'r soatlar Shvitsariyaning soatlari. Eng zo'r shokolad Shvitsariyaning shokoladi. Eng zo'r vitaminlar Swiss Energy. Swiss Energy Shvitsariya brendi eruvchan vitaminlar. Yesil Cinema taqdim etadi. Gözler közge yenen yaran Başka düştü bir şefkat hicran Muhabbetke yoldaş imtihan Yüreğinden beni alıp git Muhabbetke baş egip koydum Hicranlardan çerçedim toydum Men sen üçün Darga kundum Yüreğinde beni alıp git Sensiz bedar tünlerim bilen Küyge sırdaş günlerim bilen Arzuda canlarım bilen Yüreğinde beni alıp git Tayyor mu tog'ran opki? Ana bolalar bog'chadan kelsa ovqat qilinglar-da? Mhm. Ovqatlanib o'tiringlar, xo'pmi? Undan ko'ra pitsa zakaz qilsak bo'lmaydimi? Anchadan beri pitsa yegim kelyotdi. Mayli, qiloqqa. Och o'tirmasanglar bo'ldi. Bola. Assalomu alaykum, oyya. Va alaykum assalom. Ha? Nima bo'ldi? Rangingiz oqarib ketibdi. Azgina mazam bo'lmayapti. Hozir dam olsam yaxshi bo'lib qolaman. Kiring, yoting. Siz qayergadir ketyapsizmi? Ha, xolangiz yangi uchastkaga ko'chib o'tishdi-yu. Xabar olib borib kelay. Mayli, salom deb qo'ying. Xo'p, bo'pti, kirib o'tiringlar. Yaxshi borib kelyapti. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xo'p. Xo'p. Alo. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oying bormi? Voy, ona xotin, kim bilan gaplashyapsan? Allo. Allo. Assalomu alaykum, kim bu? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Menga charos kerak edi-la. Kinayim, mazalari yo'q edi. Uxlayotdi-la. Voy, yaxshimi-la? Men xavotir olayotgandim. Telefon qiling desam, qilmadi-la. Ish qilib O'zlarini yaxshi his qilyaptilarmi? Ismlari chiqmadimi? Qon ketmadimi? Ismlari chiqdi. Qonni bilmayman. Voy. Gemoglobini past yurardi-da. Abortdan keyin o'zini ehtiyot qilish kerak edi. Bir kun bo'lsa ham kasalxonada yotsa bo'lardi. Abort dedingizmi? Aha. Kechirasiz. Kim bilan gaplashyapman? Men qaynisinglari bo'laman. Ha. Mayli, bo'lmasam charos uyg'onsalar o'zlari qilib yuboradi. Uzr, siz kim bo'lasiz? Men shifokorlarman. Mayli, selim bo'pti. Xo'p. Qayerdan olding telefonni? Ichkaridan. Olib kirib qo'y. Xo'p. Qissa ko'tarma. Thank you.
bo'ldi, qil yana boshladim. Qo'yni bug'ash. Bolam yig'layapti, sezyapman. Uxlasayin-cha. Uvillab uyquni harom qilsan-u. Senga aytishdi-ku, bola yaxshi yig'lamayapti deb. Yo'q. Aldashyapti, yig'layapti, ko'lib sezyapti hammasini. Yuragim siqilyapti. Yuragim g'ash, nimadir bo'lyapti bolamga. Yoki tagligini almashtirishmayaptimikan bolam? Bekorga ko'nglim g'ashmas. Bolamga qarashmayapti. Obbo. Voy, biram ixcham bo'pti-ya, yaxshi o'tdi. Ha, yaxshi o'tdi, ona. Mazza qilib o'tirdik. Ixchamgina bo'ldi. Assalomu alaykum, oyi. Alaykum assalom. Darvozani qulamanmi? Shuni gapirmoqchi bo'lib turdim. Nimaga ochiq qoldirdinglar orqa eshikni? Esimdan chiqib qopti. Uyi birov ko'tarib ketsa-ham bilmaysizlar, qizim. Sal xushyor bo'lmaydimi qiz bola? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim qanaqasan? Bolalar uxladimi? Uxladi, hammasi uxlatdim. Opa-chi? Opam ham uxladilar. Qaytgancha oyi, kinayimmi doktorlar telefon qildi. Bolalarini oldiribdilar. Qon ko'p ketmadimi dedi. Aportdan keyin qiynalmadimi deb aytdilar. Bola oldiribdilarmi? Men senga aytdim-ku, ikki qat xotining deb. Charos. Bor, boshqa joyda darsingni qil. Charos. Ha? Tinchlikmi? Uxlab qopman, uzr. Assalomu alaykum, oyijon, keldingizmi? Assalom. Yaxshi keldingizmi? Telefoning qani? Telefonim xonada. Olib chiq. Och. Nimaga? Och buni. Yo'q. Och deyapman senga. Nimaga tinchlikmi? Och dedim senga. Nimadir bo'ldimi? Och deyapman senga. Yo'q, ochmayman. Sekin ochkinda qara. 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 Gulnora Chirilovna kim? Kim? Kardiolog. Ha, kardiolog. Kardiolog mı? Hazır kılamız. Qo'y yuboring. Hazır telefon kılamız. Qo'lingiz oling. Qimay kechasi. O'chir, kardiolog doktorga qilish mumkin kechasi. Gapir. Alo? Alo. Gapirmay. Charos? Charos, yaxshimisiz, tuzumisiz? Telefon qilsam ko'tarmadingiz tinchlikmi? Ahvolingiz yaxshimi? Alo, maziz bo'lmayaptimi Charos, gapiring. Qon ketmadimi? Bola oldirmaydi dedim-a sizga Charos. Charos, alo, meni eshityapsizmi? Alo. Hoy, skirt. Maras. Tegmas. Tegma bunga. Bo'ldi, Jamshid. Jamshid, manjalaqi. Bo'ldi, Jamshid. Bo'ldi. Kimni orttirding? Jamshid, bo'ldi qil, o'g'lim. Aka, gap. O'g'lim. Kimni orttirding? Kimni orttirding, iflos? Hay, bo'ldi. Bo'ldi qil, o'g'lim. Manjalaqi. Tur, yo'qol uyimdan chiqib ket. Narsalaringni yig'ishtirib. Ha.
uyqun qursin seni. Sharmanda, uyatsız. Yetib keldingmi shu yergacha? Asal qizim, voy uxlashlarida. Voy jubisam o'zimmi? Jonim qizim, shirin qizim. Alo. Labi. Ay, kech bo'pti, 11 bo'pti soat. Hozir boraman. Bo'pti. Zulya. Zulya. Labi. Ha? Men qizim bor. Ha, uxlayapti, yotqizib qo'ying. 11 bo'pti soat. Etmabsan, kech qolib ketibman. Sizning narsalaringizni tayyorlayotgandim men. Chemadanim qani? Mashinaga sop qo'ydim. Ah, bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi yetib oling. Bo'pti. Borib yozib qo'ying. Hop. Mana endi sen ham kuni bilan uxlab-uxlab ertalab kecha meni uxlatmasdan chiqasanmi? Uyg'onib olib yig'lab. Gulnozaga qilaymikan. Alo? Gulnoz? Labba? Uxlamayaptimidiz? Yo'q, yo'q, tinchlikmi? Anaqa. Chaqaloqqa qarab tura olasizmi? Olib chiqib keta olasizmi? Xo'p, mayli, tinchlikmi? Yo'q, kuni bilan bugun charchadim. Keyin Oybekini ham kuzatdim-da. Charchab qolman o'shanga. Ozgina dam olib, uxlab olay deyotgandim-da. Yuzga olib chiqib ketib qarasangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir chiqaman. Xo'p, rahmat. Xo'p. Oyi, skori chaqira qoling. Yo'q, kerak emas. Davleniyiz oshgan. Dori ichdim, hozir yaxshi bo'lib qolaman. Yo, oyi, tushunmayapman ishlamaga. Bitta shunga shunaqa mazangizni qochirib o'tiribsizmi? Shuncha yomon narsalarni kechirgansizlar-yu? Sen aralashmagin akayin ishiga. Hech narsani bilmaysan-u. Oyi, meni kechiring. Meni shayton yo'ldan urdi. Bergan non tuzizga rosa bo'ling. Mohlar begim, Munisa, meni kechiringlar. Iltimos, bolalarimga yosh qaringlar. Shunga shuncha qilish kerakmi, oyi? Kechira qolinglar. Shuncha kechirgansizlar-yu. Aralashma sen. Yoshsan hali, hech narsani tushunmaysan. Mayli, tushuntiring. Bo'lmasa tushunishim uchun oyi, nima bo'ldi? Ja, kechirib bo'lmaydigan ish bo'ldimi? Barxonaga chiq, uxla. Bo'pti, gapirmadim. Yuring oyi, siz ham kirib yoting. Thank you.
Yana sog'inch, yana g'am, yana dilga ovunch kam. Topmadim senday malham, dardimga davo eding. Yana o'kinch, yana may, yana alam ishga shay. Ayt axir qanday konay dilimga shifo eding. Dardimga davo eding, suv eding, havo eding, umrimda ma'no eding, gul eding, ra'no eding, sen dilga shifo eding, suv eding, havo eding, umrimda ma'no eding, gul eding, ra'no eding. Yana qayg'u, yana dard, yana hijron qo'yar shart. Ko'zlarim qoplagan gard, umrimda ma'no eding. Yana xanjar, yana tig', yana dil og'rir qattiq. Sensiz chidolmam ortiq, gul eding, ra'no eding. Dardimga davo eding, suv eding, havo eding, umrimda ma'no eding, gul eding, ra'no eding, sen dilga shifo eding, suv eding, havo eding, umrimda ma'no eding, gul eding, ra'no eding. Charosni oldiga kirib chiqishim kerak. Hozir. Charos? Bola yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Birinchi yordam ko'rsatdik. Hozir yaxshi. Lekin bolangizning yuragi nuqson bilan tug'ilgandan xabaringiz bormi? Yo'q, qanaqa nuqson? Bilmayman. Bola yurak nuqsoni bilan tug'ilgan. Bolani operatsiya qilish kerak, zudlik bilan. Operatsiya? Qanaqa operatsiya? Qarindoshlaringiz bormi? Xabarini beraylik. Operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Hech kim yordam bermaydi. Telefon raqamini bersangiz, xabar berardik. Qarindoshlarimdan hech kim yo'q menda. Kim yordam beradi endi? Bo'lmasam xomiy topishga harakat qilamiz. Xomiy topilarmikin? Albatta topiladi, xudo xolisi. Bo'lam tuzalarmikin? Tuzaladi. Yaxshi niyat qiling, xudo xolisi tuzaladi. Xudo xolisi sog'lom qilib bag'ringizga bosib chiqib ketasiz. Nima qilsam? Hozir ko'p chaqaloqlarda bunaqa kasallik kuzatilyapti, bilsangiz. Ko'rsam bo'ladimi bola? Hozir bolangiz uxlayapti. Agar militsiya xodimlari ruxsat bersa, tushlikdan keyin ko'rsatamiz. Xo'p, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men o'zim qarab turaman. Siqilmang, Charos. Tozala, yaxshilab tozala. Bu vaychida yo'q-ku toshlari. Endi yaxshilab qaragin, yana qars etib ovqat yeb turganda chiqib turmasin.
Qara, yaxshilab qara. Yo'q, yo'q. Yo'q ekanmi? Ha, bo'pti. Yo'q bo'lsin. Bo'ldi, bo'pti. Nima ovqat qilasiz, buva? Oyjon. Akam so'rayaptilar. Beri qo'y, mayli. Alo? Oyi? O. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Tuzumisiz? Ha, rahmat, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yusuf tuzumi? Ha, rahmat, yaxshi. Yaxshimi? Yusuf yaxshi, xavotir olmang. Xudoga shukr. Xudoim shifo bersin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin, ha, bolam. Xudoim shifo bergani rost bo'lsin. Endi ona, sizni duolaringiz bilan yuramizlar. Aylanib keting. Sog' bo'linglar. So'rab qo'ygin, ha, bolam. Xo'p, xo'p, oyi. O'shanga telefon qilib aytaydi ekan. Xo'p, xo'p, bolam. Bo'pti. Oyi, qo'p qo'ymasinlar, menga bering. Mana, mana, bolam. Hozir, bolam. Xo'p, xo'p. Alo. Alo. Aka? Ho. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nima gap? Agar yoningizda pul bo'lsa, berib tura olasizmi? Bilasanmi, o'zi bilib turibsan-u. Hozir operatsiyaga ancha pul ketdi, tinchlikmi, nima kedi? Hozir haliga 3 aptekaga bilan shartnoma qildim. O'shalar pul tashagan. Xo'sh. Balki o'shalardan berib turarsiz degandim. Qancha kerak? O'qishim shartnomasiga. Hali kontrakt pulini to'lamagandim. Tushunmadim. Qanaqasiga? Axir men senga pul bergandim-ku. Uni do'stim kontraktiga to'lab qo'ygandim. Ha. Mayli bo'lmasa mol. Mayli, rahmat. Faqat yozib qo'ygin. Aha, xo'p bo'ladi. Oyimga berib tur. Hozir, oyi. Voy. Alo? Oyi? Ha. Esizdami, buvimni paytlarida fil rasmli sumkalar bo'lardi-yu. Ha. O'shanaqa sumkalar bor ekan. O'shanga mahalladagi dugonalaringizga ham olaymi shunda? Agar puling ortib qolgan bo'lsa, olaver, bolam. Savob bo'ladi. Bo'pti, xo'p, xo'p. Mayli. Yana qo'ng'iroqlashamiz. Yaxshi o'tiringlar. So'rab, so'rab qo'ygin, ha, bolam. Xo'p. Tinch bo'linglar, xo'p. Mayli, xo'p. Siz ham duo qiling. Har doim duodaman, bolam. Xo'p, oyi, o'zingiz ehtiyot qiling. Xayr. Xo'p, rahmat. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Komiljon? Yaxshimisiz, Shahnoza opa. Yaxshi, rahmat. O'zingiz qalaysiz? Salomatmisiz? Tinchmisiz? Yaxshi, rahmat. Biz bolamiz, qalay? Yaxshi. Operatsiyalar yaxshi o'tdi, Xudoga shukr. Ha, Xudoga shukr. Endi shu muolajani biroz davom ettirish kerak. Baribir kichkina operatsiya bo'lmadi, o'ziz bilasiz. Yusuf yaxshimi o'zi? Ancha yaxshi, tuzuk, Xudoga shukr. Shu muolajalarni to'xtatmasak yaxshi bo'ladi, Xudo xolasa. O'zi xafa fashmisizni ko'rsam qilardi. Yosh umri shu yerda xazon bo'lyapti deb. Yaxshiyam siz bor ekansiz. Ha, rahmat. Ilohim sizni yaxshi, saxiy insonli ko'p bo'lsin. Opa, men o'zi boshqa masala bo'yicha maslahatlashmoqchi edim siz bilan. Bir shifokor bilan gaplashgandim. Yusufni xotirasi masalasida. Endi opa, shifokorni aytishi bo'yicha uyda davolansa, ya'ni uy sharoitida bo'lsa, biroz osonroq bo'lar ekan xotirasini qaytishi. Shunga uyga olib borib davolatsammi degandim. Toshkentga qaytsak, olib ketishning iloji bormi? Shunga siz nima deysiz? Xotira tezroq qaytar ekan, ya'ni biroz vaqt ham kerak ekanda. Shuning uchun maslahatlashmoqchi edim. Opa, nima deysiz? Ha, yaxshi bo'lardi. Meni ham bilasiz, o'zim hal qila olmayman. Glavrach yoki tepadagi insonlar bilan hal qilinadigan narsa. Keyin ancha hujjatlar yig'ish kerak. Yo'qolsa, uni tuzalgani yaxshi. Ha, Xudo xohlasa, siz kerakli hujjatlarni singlimga agar aytsangiz, meni singlim hammasini jo'natadi sizga. Siz u yoqdan xavotir olmang. Faqat shu menga... Bo'ldi, bo'ldi, men bo'lmasam qobiliyatiga tashlab qo'yaman kerakli hujjatlarni. Hammasini yig'ib harakat qilsa, yaxshi bo'lar hammasi. Rahmat opa sizga. Xo'p. Sog'-salomat bo'ling. Xursand bo'ldim. Yaxshilikda ko'rishaylik. Xayr, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi.
Alo. Alo. Ho. Oye, assalamu alaikum. Va alaikum assalam. Yaxshi misiz? Yaxshi. Mumtoz, senmisan? Ha, uxlamayotganmisiz? Ha, yo, bolam. Tinchmisan? Charchamayapsan? Bola yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. O'zing tuzumisan? Qizlaringizchi? Hamma yaxshi. Yuribmiz. Kim bor uyda? A, kim bo'lardi, bir o'zi? Hech kim yo'q uyda. Qizlar o'qishga ketgan. Qizlaringiz o'qishda bo'lsa, hamma ishlar o'zingizga qolib ketayotgandir, ha? Ha, yo'q, nima ham ish bor uyda. O'zim qimirlayman. Fizariyatka bo'ladi. Harakat qilmasam bo'lmaydi. Boshim og'riydigan bo'lib qolgan. Davleniyam ham chiqadigan bo'lib qolgan. Harakatsam qon yurishadimi deb o'zim harakat qilib yuranda, uyda mayda-mayda ishlarni qilib, qimirlab. Qari, men telefon qilayotganim uyingizga sovchilar boradi. Tushunmadim. Sovchi. Qanaqa sovchi? Xullas, mening ishxonamda bitta bola menga sovchi qo'ymoqchi. Lekin yaxshi bola. Bilmadim, ko'yli. Yana kim surishtirsinlar. Erga tegaman deyotgan joyim ham yo'q. Lekin yaxshi bo'ladi. Sen o'zi gaplashib ko'rdingmi? Qanaqa oilani bolasi? Ko'yning bormi? Anchadan beri u bola orqamdan yurib qo'ymayapti-da. Shunga bir o'zingiz ham ko'ringlar. Keyin bu yoqda kelinim ham yaxshi bola Mumtoz bir o'ylab ko'ring deyaptilar. Kelajagi bor, yaxshi pul topadi deyaptilar. Uni ustiga u bola men ishlayotgan mehmonxonani xo'jayin. Agar u bolani ko'yni bo'lsa senda, hayoting oldingidagi xato bilan boshlamaydigan bo'lsa, unda ko'ramiz. Lekin bir aybi bor deyi, oyi. Qanaqa aybi bor? 2 marta uylanib ajrashgan ekan. Endi deysiz u, nimaga 2 marta uylangansiz, nimaga hayotingiz bo'lmagan desam, qo'y deb aytmayaptilar. Ayb ularda bo'lmagan xotinlaridanmi bilmayman, oyi. Endi sen ozgina shoshmay tur. Shuncha ko'rding, qiyinchiliklarni ko'rding, boshingdan ko'p narsa o'tdi. Aqling ham kirib qolgandir. Akang bir yaxshilab surishtirib ko'rsin. Mayli. Undan keyin bir xulosaga kelarmiz. Shoshilib bir nima deb qo'ymagin. Xullas, oyi, shu sovchilar kelishmoqchi. Shuni aytib qo'yib deb qo'ng'iroq qilgandim. Tag'in hayron bo'lmaydi dedim-da, lop etib qayerdan paydo bo'ldi bular deb. Mayli, kelishsin, ko'raylik. Akang ham bir tag-tagini surishtirib ko'rsin. Nima gap, nima so'z? Undan keyin telefon qilib aytaman senga. Shunga qarab xulosa qilamiz-da. Mayli, oyi. Ha, bo'pti. O'zingga ehtiyot qilgin. Xayr. Bo'pti, xo'p. Oy, toba. Ancha qiynalibsan. Nima kerak bordi Moskvaga ketib? Shu yerda ham ishlasang bo'lardi. To'g'ri, shu yerda ham ishlasa bo'ladi. Lekin bu yerda oylik kam. U yoqda yaxshiroq topsam, uylik bo'larmidim deb o'ylagandim-da. O'zingiz yaxshi bilasiz. Onamdan qolgan uyni tog'larim olib qo'yishgan. Ertaga ukam bilan singlim chiqsa, menga o'xshab, eshik sanab, sarson bo'lishmasin deyman-da. Shu maqsadda ketuvdim yo'g'a. O'zi ketmasam ham bo'lar ekan. Musofirchilik juda ham qiyin ekan, Rustam aka. O'zim ham juda ham qiynalib ketdim. Sal shoshibsan deb bolam. Ukang bilan sening chiqishiga yaqin davlat tomonidan uyqu berardik. Hammasi sekin-sekin bo'lardi. To'g'ri, lekin hammasiga o'zimni kuchim bilan erishmoqchi edim. Xudoga shukr, hozir ancha yaxshiman. Ishga joylashdim Toshkentda. Maoshim ham yaxshi. Shunga agar iloji bo'lsa, siz oldingizga bir maslahat bilan kelgandim, Rustam aka. Agar iloji bo'lsa. Xo'sh. Ukam bilan singlimni
Toshkentdagi bolalar uyiga ko'chirishni ilojisi bormi? Nima deysiz shunga? Har hafta kelib ularni ko'ra olmayman, uzoq. Sog'inaman. Ular ham meni sog'inishadi baribir. Shunga agar ilojini qilib berolsangiz, sizdan juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Lekin bu oson ish emas-da. Ancha hujjatlar yig'ish kerak. Bo'lmasa men maslahatlashib ko'ray. Biror narsa o'ylab toparmiz. Rahmat sizga. Arzimaydi. Mumkinmi? Ke qizim. Maftuna. Singiljonim, yaxshimisan? Sog'indim. Sog'inib ketdim ku singlim. Bo'yin o'zganini qara. Mayli, sizlar gaplashib olinglar. Men tashqarda bo'laman. Assalom meni. Opa, bu yerga yo'q ketdingiz. Mana, keldim. Yana birgamiz. Jonim, sog'indim. Jonim. Bo'yini qara. Men bilan baravar bo'lib qopsan-ku. Assalom. Boshingga nima kiymading? So'qatmayapsanmi? Yo'q, so'qatmayman. Yaxshi. Jonim, assalom. Jonim meni. Opa, yerga tegdingizmi? Sizlarni axir tashab qayerga ketaman, jonim? Nima yerga tegaman? Bizani tashab ketdingizmi deb o'ylovdim. Yo'q. Bir yildan beri yo'qsiz. Sizlarni tashab hech qayerga ketmayman, xo'pmi? Xo'p. Boshqa hech qachon unaqa o'ylama, xo'p? Xo'p. Jonim meni. Boburjon qani? Bobur maktabda. Hozir kelib qolsa kerak. Keladimi? Ha. Yaxshi. Bilasanmi senga nima olib keldim? Nima olib keldingiz hozir? Qiynalmayapsanmi? Yo'q. Bu eski, lekin sen uchun oldim. iPhone opa. Rahmat. Jonim meni. Arzimaydi asalim. Sizni yaxshi ko'raman opajon. Seni biram sog'inib ketdim. Opa, buni ustozlar ko'rsa urushib berishadi. Ovozni o'chirib qo'yaman. Shunaqa qil. Nomerimni ichiga saqlayin qilib qo'yganman. Xo'p, sob qo'y. Assalom. Alo. Jamshid. Ha, oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lim yaxshimisan? Yaxshi ona, o'z tuzumiz tinchmisiz? Nima gap? Ha, Mumtoz telefon qildi. Xo'p. Sovchi chiqayotgan ekan singlinga. Shunga ertaga kutib olinglar deb qo'ng'iroq qildi. Tushunmadim, Mumtozga sovchi chiqibdimi? Qayerdan sovchi chiqadi? Kim ekan u? Bilmadim, mehmonxonani xo'jayini dedi. Mehmonxonani xo'jayini bo'lsa yosh kattadir, shunaqa odamga turmushga chiqar ekanmi? Voy, u ham ahmoqmasdir. Yosh katta odamga erga tegib. Oyi, kim to'g'risida gap ketyapti? Mumtoz qizingizni bilmaysizmi? Ahmoqmasdir demang. Shuncha boshimga balo qildi-ku bu qizingiz. Voy, endi og'zi kuygan bolam qatoni ham puflab ichar. Yoqsa kerak-ki, xo'p degan. Bilmadim, sen anu Leylaga telefon qilib so'ra. Birga ishlaydi ikkalasi. Tanisa kerak? Bulani. Bulani deb tinchlik yo'q ekanda. Bo'pti, xo'p. Bo'pti. Kevosanmi? Ha, kevoman. Butun maktab seni oping qidiryapti deyishdi. Yur, senga surprizim bor. Nima surpriz? Hozir ko'rasan, ko'zingni yumaylik, ketdik. Tadam. Surpriz. Voy, opa. Assalom meni. Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Voy, bu. Seni ham bo'ying o'sib qopdi-ku. Katta bola bo'lib qopsan-ku sen ham. Jonim. Sog'inib ketdim hammanglarni. Qachon keldingiz, opa? Hozir keldim. O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi, opa. Hammasi 5. Hammasi 5mi? Barakalla. Assalom meni, jonim. Ah, hozir. Alo. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Muhabbat opa? Ha, va alaykum assalom. Borib oldingmi? Ha, rahmat, kelib oldim. Telefon qilmaysan, xavotir oldim. Yo'q, hammasi yaxshi menda, xavotir olmang. Ukalaring, singillaring yaxshi ekanmi? Ha, yaxshi. Bular ancha katta bo'lib qopti, bo'ylari o'sib.
Ha, bo'pti. Tanimasan ham qopman, bo'ylar o'sib ketibdi. Yaxshi. Rasmga olgin, men ham ko'raman. Xo'p bo'ladi. Ertaga kelasan-a? Xudo xohlasa boraman ertaga. Mayli. Xo'p. Xo'p, yaxshi kelib olgin. Bo'pti, xo'p muhabbat opa, charchamang. Xo'p. Jonim meni. Katta bola bo'lib qolganingni qara, Salim. Kesenam. Sizlarni yaxshi ko'raman. Asallarim o'zimni, jonim meni. Qani, yuringlar. Pastga tushamiz, xo'pmi? Xo'p, opa. Ketdik. Mumtoz qayerda? Mumtoz mehmonlarni kutib olishga aeroportga chiqib ketdi. Unga sovchi kelayotganmish. Mehmonxonani xo'jayinimish. Oybekka hozir band edilar. Siz kim bo'lasiz? Xotinlarimman, nima ishingiz bor edi? Tushunmadim. Siz kimsiz? Menga Oybekka kerak edilar. Ha, Oybekkani telefonlari o'zlari vanna deydilar. Sizni nima ishingiz bor edi ular bilan? Men xotinlarimman, gapingiz bo'lsa bemalol aytavering. Xotinlarsiz? Nima keldingiz? O'rtog'ing aytdi, oying kasal ekan. O'rtamizda hech qanaqa munosabat o'xshamaydi baribir. Meni boshqa bezovta qilmang. Foydasi yo'q. Keting. Siz meni ustimdan kulyapsizmi? Siz meni aldab, boshqa xotin bilan yashayapsizmi? Men sizga ko'rsatib qo'yaman. O'sha xotinga ham, sizga ham. Bolam operatsiyasiga pul kerak ekan. Esimga tushdi, qarindoshlarimiz bor ekan. Turkiyada ekan. Shunga telefon qilish kerak. Bular yordam berishadi. Mumkinmas. Mumkinmas dedim.